O'zbekiston Germaniya navbatdagi muloqotlar markazida chorvachilik tarmog'i. Zamonaviy texnologiya va innovatsion uslublar qo'hna tarmoqqa yangicha yondashuvlarni olib kirmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasining bir guruh chorvadorlari hamda ushbu sohaga mas'ul davlat idoralari xodimlarining Germaniyaga o'quv tanishtiruv safari tashkil etildi. Mazkur loyiha O'zbekistonning Germaniyadagi elchixonasi hamda Jahon banki ko'magida amalga oshirildi. Delegatsiya a'zolari Germaniyaning Bavariya va Baden-Württemberg federal o'lkalarida joylashgan qator chorvachilik, yilqichilik, parandachilik, fermer xo'jaliklari, shuningdek, qishloq xo'jaligi texnikasi va mahsulotlar ishlab chiqaruvchi korxonalarga tashrif buyurib, sohaning ilg'or tajriba va innovatsion uslublari bilan yaqindan tanishdilar. Obermixlbach shahrida joylashgan Rosakuh korxonasi faoliyati yurtdoshlarimizda ayniqsa katta qiziqish uyg'otdi. Oilaviy fermerlarga tegishli mazkur korxonada biologik chiqindilardan ekologik toza elektr energiyasi ishlab chiqariladi va u 550 xo'jalikka yetkazib beriladi. Shuningdek, korxona tizimida karbonat angidrid miqdori bo'lmagan sut va sut mahsulotlari hamda tuxum sotishga ixtisoslashgan avtomatlashtirilgan do'konlar tarmog'i ishga tushirilgan. Bugun biz tanishib turgan burdoqchilik korxonasi, ya'ni oilaviy fermada butun ishlab chiqarish tizimi bir zanjir ostida yo'lga qo'yilgan. Bu yerda qoramollarni burdoqlash bilan birga shu qoramollardan o'sha chiqayotgan o'sha gungni qayta ishlash hisobiga o'sha biogaz ishlab chiqarish uskunalari ham o'rnatilgan. Bular o'zida ishlab chiqarilgan o'sha alternativ energiya manbalarini qo'llagan holda o'zlarida o'sha biogaz qurilmalaridan hosil bo'lgan gaz va uning hisobidan hosil bo'ladigan elektr energiya bilan o'z ta'minotini ta'minlaydi hamda qo'shimcha ortiqcha qismini o'sha davlatga sotish bilan ham shug'ullanadi. Bundan tashqari bu oilaviy fermada agroturizm juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan ekan. Bu o'rganilgan tajribalar olinayotgan o'sha ko'nikmalar olinayotgan malaka bilan bu yerda o'rganilgan tajribalar asosida o'sha qishloq xo'jaligi, ya'ni oziq-ovqat ekinlarini ekishdan tortib to mahsulot yetishtirishgacha bo'lgan butun zanjirli tizimni Qoraqalpog'iston Respublikasida joriy qilish bo'yicha bir chora-tadbirlar qo'llaniladi. Muloqotlar davomida o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yish, nemis mutaxassislarini Qoraqalpog'iston agrosanoat kompleksi faoliyatiga jalb qilish va ilg'or texnologiyalarni O'zbekiston chorvachilik sohasiga joriy etish bo'yicha muzokaralar olib borildi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston delegatsiyasi uchun ushbu o'quv tanishtiruv safari nafaqat tajriba almashish qolaversa, manfaatli kelishuvlar, yangi hamkorlar topish, shartnomalar to'la portfel bilan uyga qaytishga zamin bo'ldi.